Assalomu alaykum hammaga. Yana biz bilan bog'liq jarayonda sudlar davom etyapti. Ya'ni hamma qanaqa sud, bu nima bo'lyapti, kimdirlar haligi tushunmagan nimalar aytishyaptiki, nimani ikkita xodimni oqlashni yo'q, bu oqlash uchun emas bu sud. Sud tartibida birinchi instansiya sudi, keyin kassatsiya, nima apellyatsiya, undan keyin kassatsiya, shundan taftish, oliy sud, xalqaro sud, shunaqangi sud tartibi bor ekan. Birin-ketinlikda o'sha sudda hukm o'qilgandan keyin, misol 10 kun ichida apellyatsiya berishingiz mumkin ekan yoki keyin 10 kundan keyin sud hukmi kuchga kirgandan keyin kassatsiya shikoyatini berishingiz mumkin. Hozir biz ham berganmiz kassatsiyani, ular ham bergan. O'sha kassatsiya sudi boshlandi kecha Andijon viloyatida. Birinchi o'rinda Andijon viloyatini o'sha sudga kelib qo'llab-quvvatlagan barcha o'sha fuqarolarga minnatdorchilik bildiraman. To'g'risi, o'sha yerda birinchi marta ko'rsam ham juda bir haligi samimiy, yaxshi, bir ajoyib, sofdil insonlarni ko'rib juda xursand bo'ldim. Lekin bitta narsa, bugun internetga kiryapman. Abror Muxtoralini boshqacha bir yondashib, kecha bilgandik, Facebooklarda yozilgan edi. Bugun tasodifan kelib qoldim deb yozgan bo'lsa ham, bir kun oldindan shuni Abror Muxtorali keladi deyodi. Ochig'i tushunmadim. Keldi, sudda o'tirdi, ketdi. Lekin bitta narsaga hayronmanki, shu odamni hech ham bir gapiga hazm qilolmayman. Yo gaplashsangiz gap gapirolmaydi, yo savolingizga javob berolmaydi. Hozirgi telefon qilsam, seni tarafingni oluvdim deydi. Endi bu odamga shunaqangi harakatlar xos ekan o'zi. Endi kim buni orqasida turibdi, uni kim yollayapti, meni atrofimdagi blogerlarga kim bosim qilyapti va bugungi kunda men hayron ham qolmayapman, chunki internetga kirsam, qaysidir blogerni olib ketgan bo'ladi, uni arizasi ham tayyor, boshqasi ham tayyor, vaholanki, lekin davlatimiz rahbariga rahmat, mana ko'rib turibmiz, 27 yanvardagi yig'ilishlar ham judayam odilona, haqiqiy bir davlatimiz rahbarini siyosatiga mos, xos bo'lgan yig'ilish o'tkazdirildi. Bundan ko'rinib turibdiki, faqat haligi blogerlarga yo nimalarga emas, haqiqiy bir holatlar, haqiqat faqatgina quyiga emas, yuqoriga ham ishlayotganini ko'rib turibmiz biz. Bu o'sha oldinlar, agar oldingi holat bo'lganda, balki biz ham chiqib gapirolmasdik internetga, o'zimizni haqqimizni ham, yordam ham so'ralmagan bo'lardik. Lekin Abror Muxtoralini ham shu ketishida ustidan ariza qilaman shekilli. Oldimdagi blogerlarni meni ketimdan non yeyishda ayblab turib, keyin o'zi ham endi bilmayman nima uchun faqat meni holatim yuzasidan, rahmat, shunchalik Toshkentdan kelib sudlarda qatnashib ketishdi. Endi xodimlarni sudiga ham shu bexosdan yo'lingiz tushib qolsa, domla, agar o'ting, faqat men sizni o'zi gapim bor edi, chiqqunimcha ketib qolibsiz, o'zi tez yurasizda siz. Oldindan ma'lum, nimaga o'sha Fransiyaga borganingizda ham ko'ruvdim sizga yetib olish jicha qiyinligini. Keyin yuzma yuz gaplashishga harakat qiling. U, ayol, erkak, endi hammani ham pasportiga erkak deb beraveradi bir xillarga. Bir xillar bor, shunaqangi odamlar bor. Endi adashib ketgan bo'lishi mumkin, nima bo'lishi mumkin. Mayli, Xudo hammani isloh qilsin. O'zi iymon insof bermasa, u soqolni bo'yab, sochni bo'yagan bilan nima o'zgarib qolmaydida. Xudo o'zi insof bersin. Men misol birovga chiqib olib tosh otadigan, menga umuman aloqasi bo'lmagan odamni hadeb chaynaydigan odatim yo'q, sizga o'xshab. Lekin bir gapirishda ham bir fikringizni to'g'ri yetkazira olsangiz, gapiring. Meni aynan menga oid holatga umuman fikr bildirmasangiz ham mayli. Siz xalq nima deb, xalq gapirgan yo'q, kommentariyangizni o'qing. Xalq sizni so'kayapti kommentariyangizni, lekin sizga gapirgan yo'q. Boring, bir nimani oydinlik kiritib bering. Bor, u yerda sudya bor, prokuror bor, o'sha yerdagi xodimlar bor, o'zi haqiqatni yuzaga chiqaradiganlar bor. O'zi siz kimsiz? Hech qanaqangi vakolatingiz yo'q sizni. Keyin men nima, siz hech nima qilganingiz yo'q. Davlat tartibi shunaqangi. Oldin instansiya, keyin apellyatsiya, keyin kassatsiya, buni tartibi shunaqangi. Siz chiqqaningiz uchun sud bo'lmayapti yerda. O'zi tartibi bo'yicha ketyapti. Biz ham berdik. 4 yil kam dedik. Nima uchun? Keling, endi kartani ochiq o'ynaymiz. Farg'ona viloyatida bunday olib qaraydigan bo'lsak, men to'g'ri ish ketayotganligi uchun internetga chiqib, faqatgina noto'g'ri jihatlarini aytib kelganman. Hamma ish noto'g'ri deb kelmadim men. Noto'g'ri jihatlarini aytib keldim. Aynan shu sud jarayonlarini. Lekin bitta qiziq tomoni, sudlanuvchi Hajayevni amakisi Ilhom Hajayev Farg'ona viloyati prokuraturasining xodimi u. Va mana shu birinchi instansiya sudini o'tkazdirgan sud raisi nimani shu Ilhom Hajayevni kursdoshi. Ya'ni o'rtog'ini, jiyanini ishini ko'rib chiqdi. Bu narsani haqiqiy ko'rildi. Mayliga o'sha 4 yil bo'lsa ham, endi kommentariyalarda yozishdi, boshqa oddiyroq odam bo'lganda 4 yil emas, 14 yil bo'lar edi, u bo'lardi, bu bo'lardi. Yo'q, qonunlarimizda belgilab qo'yilgan. Xo'p dedik, nima qilmadik. Endi hamma palonchi tanish ekan, pistonchi tanish ekan. Agar shuncha tanishim bo'ladigan bo'lsa, men umuman internetga chiqib yordam so'ramagan bo'lardim. Keyin endigi hozir nimani ham men agar shu O'zbekiston Respublikasi bosh prokuroridan so'ragan bo'lardimki, Nig'matilla Yo'ldashevdan, agar iloji bo'lsa. Nimani ham endi mana ikkinchi qism 141 prim 3 bilan a, b, v qanaqadir bandi, ishqi b bandida bir guruh shaxslar tomonidan deyilgan. Hozir endi qolgan xodimlarni harakatini aynan Farg'ona viloyati prokuraturasida ko'rilyapti. Keling, agar yana buni kimnidir bor, u bu degan fikrdan yiroq bo'lish uchun, hamma farg'onalik bo'lganligimiz uchun va aynan sudlangan Hajayevda amakisi ham Farg'ona viloyati prokuraturasida ishlaganligini inobatga olib turib, uni dadasi o'sha sobiq rahbar bo'lganini, uni tanishlari ko'pligini inobatga olib turib, bu tergovda ham agar respublikagami, voha tarafgami ko'chirilsa, ana keyin birovda shubha gumon qolmaydi. Men ham o'ylamayman, aytdi amakisi yordam berar balki degan fikr menda ham gumon bo'lmaydi. Qolgan odamlarda ham buni tanish bilishlari bor yoki bunga Farg'ona viloyati prokuraturasi yordam beryapti degan fikr bo'lmasligi uchun qolgan qism tergovni ham boshqa tarafga ko'chirishingizni men so'ragan bo'lardim. Abror Muxtoraliga gapim: yo sudni to'liq to'g'ri yoriting, chunki sudda aynan men so'radim nimani, ommaviy axborot vositalari kirib, jarayonni videoga olib, nimaga internetga qo'yib tursin, xalq ko'rsin nima bo'layotganini dedim. Menimcha, aybi bor odam bunaqa qilolmaydi. Keyin nima, o'z fikrlaringizda bu hamma advokatlarga javob beralyapti, javob beramanda, siz qolgan xodimlarni hali nimalarida ko'rsatma beradiganida keling, ular qanaqa qilib tildan qolganini, xotirasini yo'qotib qo'yganini, hamma narsani eslolmay qolayotgan, savollarga javob berolmaganini ko'rish uchun ham keling. Yana bexosdan yo'lingiz tushib qolganda kiring. Lekin menga fikr bildirayotganingizda ehtiyot bo'ling. Baribir Ramazon oyi kelyapti. Mayli, xo'p, siz juda nimasiz, hozir telefon qilsam, telefonda gapirolmaysiz, nomahramsiz. Nomahramda ketidan pul yemang, iltimos sizdan. O'sha blogerlar ayblayapsizku, senlar shu ayolni nomini chiqarib pul yeyapsan, bas qil deb chiqqandingiz. Nima uchun endi siz, aynan siz qayta qayta meni nomimni ketidan non yeyapsiz? Ramazon oyi yaqinlashyapti, qizlaringizni boshiga tushsin. Agar men mana shu internetga chiqib gapiryapman, qizingni boshiga tushsin mana shu kun, mana shu kunni ko'rmaguncha o'lmagin. Agar meni nimadadir ayblaydigan bo'lsang, meni aybim bo'lmaydigan bo'lsa, Xudoni oldida hali sen bilan hisob kitob qilaman. Lekin tilingga ehtiyot bo'l. Menga fikr bildirayotganingda sen kim bo'lishingdan qat'iy nazar, hech yerda yozilmagan birovni amali birovni nimadan qutqarib qoladi deyilmagan. Seni amaling o'zingga javob berasan, men amalim bilan o'zimga javob beraman. Meni ishim bilan seni ishing bo'lmasin. Men to'xtab turibmanmi, tilimni qichitma. Xalqni ikkiga bo'lib, bir nima, bir provokatsiya qilishga harakat qilma. Men uni olib chiq, buni olib chiq, buni qo'y, ko'tarolmaydi xalq. To'rtta erkak bitta ayolni urganini ko'tarolmaydi. Men o'sha vatanimni yaxshi ko'rganim uchun jim turibman. Sudda ham eshitdingu, o'sha yerda ham aytdimu, videoni qachon taqdim qilasan dedi, yakunida taqdim qilaman dedim. Agar sen aytayotgan tezkor tadbir degan narsa bo'lganda, nima eshitmading qolgan narsalar? Nimaga sudda faqatgina o'zingga удобный tarafini olib chiqyapsan? Nimaga xalqqa yolg'on gapiryapsan? Sen ayolingni zinoda yolg'ontakam ayblagan erkaksan. Internetda men eshitganimdan keyin sendan o'zi xafa bo'lmay qo'ydim. Xafa bo'lishimgacha arzimaydigan insonsan. O'sha nima, xotiningga nimani, uni ichidagi gaplarini bilish uchun seni zinoda aybladim deganingdan keyin, bu odam menga endi bunaqa tuhmat qilgandan keyin, u xotiniga shunaqa qilgandan keyin men xafa bo'lishim keragi yo'q dedim. Aralashma meni ishimga. Yo bo'lmasam rost keldingmi, men bilan gaplash. Men sakkizta kamerang bo'lsin, o'sha yerda sen bilan gaplashaman. Xohlagan o'sha joyingda, o'sha sudni oldida. Sen nima, o'sha yerda hammani oldida nimaga gaplasholmading? Nimaga ketib qolding? Ketib olib, nimaga yana xotin kishiga o'xshab orqadan gap gapirasan? Chiq, bo'lmasa menga telefon qil. Telefon qil, men o'sha internetda nimaga qo'yaman seni ovozingni. Telefon qilolsang, gapirolsang, yuzimga gapir. Kelib bir крыса ga o'xshab orada bunday kirib olib, keyin chiqib ketib olib, yo'q yerdagi narsalarni gapirma. U dedi, bu dedi, pastda urdim. Men unaqa deganim yo'qman. Bilib bilmasang gapirma. Keyin buni orqasida turganlar, yig'ishtirib oling xodimlaringizni. Xodimlaringizni yig'ishtirib oling. Men shu vaqtgacha biror marta chet davlat fuqarosidan yordam so'raganim yo'qmi? Men keltirib beraman sizga. 13 yanvarda maktabda saf yig'ilishi deb, ana nimani, Tojikiston fuqarosi, Rossiyada yashaydi, o'zini Temur deb, asli ismi Ulug'bek. Shuni kanaliga ichki ishlarda yopiq kanaldan rasm chiqib ketyapti. Hozirgi vaziyatlarda, qo'shni davlatlardagi holatlarda oladigan bo'lsangiz, bu tragediya bu. Ichki ishlarda yopiq kanalidan rasm begona davlat fuqarosiga boshqa davlatga tashlab berilishi, bu tragediya bu. Siz qanaqa qabul qilasiz, men bilmayman. Men ayol kishi bo'lsam ham, nima holat bo'lgan bo'lsa ham, men biror marta boshqa davlat fuqarosidan hali yordam so'raganim yo'qman. Men vatanimni ichidagi narsani boshqa davlatga tashlab berganim yo'qman. Boshqa joyda provokatsiya qilganim yo'qman. Men faqatgina o'zimizni yurtimizdagi jurnalist blogerlardan iltimos qilib, bor holatni yoritib berishini so'rayapman. Haqiqat achchiq bo'ladi, uni hazm qilishni o'rganing. Prezidentimiz aytgan, bu yangi O'zbekiston, bu ochiq O'zbekiston. Hamma axborot shu nimada, maydonda sinalinadigan, yopilib, u zaring bormi, zo'ring bormi degan zamonlardan yiroq bo'lgan O'zbekiston. Prezidentimiz aytyapti. Keyin bunaqangi jirkanch pastkashlikni yig'ishtiringlar. Nima uchun meni atrofimdagi bloger, jurnalistlarga bosim qilishni boshladilar? Orqasida turganlar. Bitta ayol bilan bir yildan beri kurashyapsizlar, bilyapsizlarmi? Men qaytmayman. Qaytmayman. U o'zini ayblaydi ekan, boshqa ekan, qanaqa gap tarqatsangiz tarqatavering. Men o'zimni haqqimni so'rab chiqyapman. Siz ekspertiza eski degan jarohat o'sha videoda ham yo'q. Men shunchadan beri so'rayapman, eshikda ag'idan bitta video beringlar bo'lmasa deb chiqyapman. Qani o'sha video? U video ham yo'q. Tezkor tadbirda videosini o'chirib tashladik degan ular. Boshqa holatlar. Sudda xodimlarni nima deganini men hali nimada aytaman, ammo audio yozuvlarni oladigan bo'lsam, uni qo'yadigan bo'lsam, sizni mana hozirgi qolgan obro'yingizni ham to'kmayman. Bas qiling. Men aytyapman, men chiqmayapman, men to'xtatdim. Internetga chiqmayapman yo jurnalist, blogerlarga chiqartirgizdirmayapman ma'lumotni. Lekin sizni ana qo'yib yuborgan itlaringizni yig'ishtirib oling. Ko'p ham meni g'ashimga tegmasin. Meni qo'limdagi narsalarni olib chiqadigan bo'lsam, xalq ko'tarolmaydi u narsani. Men sizga aytyapman. Men qaytmayman. Xohlaganingizcha tushuning, qaytmayman men. Mana shu haqqimni, meni qonunda, konstitutsiyada belgilangan haq huquqlarimni menga bermaguningizcha qaytmayman. Men qo'yamasman. Siz qo'rqitsangiz yo nima qilsangiz, bo'ldi, xo'p deb qaytayotgan. Ishimga tahdid qilyapsiz. Oling, ishimni oladigan bo'lsangiz oling. Rizqimni Alloh beradi. Meni oilam, mana shu hayotim o'zi hammasi belgilangan. Kitob yozilgan, qalam qurigan. Hech nimadan qo'rqmayman. Men ana unga o'xshab bir nima qilib, soch soqolimni bo'yab, nima qilib yurmasam ham, Xudoga shukr, Xudoni taniyman. Faqat bitta narsa, orqasida turganlar. Eshitib turibman, kelib turibdi. Bunaqangi o'yiningizni menga ishlatmang. Bunaqa o'yiningizni menga ishlatmang. Oxiri o'sha administratsiyaga borib o'tirib olaman, to Saida Shavkatovnani ko'rmaganimcha shu yerdan ketmayman, mana shu ketishingiz bo'lsa. Men qo'limdagi hamma faktimni o'sha yerga olib boraman. Nig'matilla Yo'ldashevga ham men nima yozganman, xat yozganman. Shunaqa nima qiling, qabul qiling, sizga olib borib ko'rsatadigan videoyim bor deganman. Ularga ham aytdim, tergovni ko'chiraylik, bu yerda bo'lmasin dedim. To'g'ri, Akmal Hajayevni oilasi baquvvat oila. Dadasi sobiq МРОВД boshlig'i bo'lgan odam ekan. Yer joylari juda nimalari ko'p, o'ziga to'q, yaxshi oila ekan. Mayli, rizqi Allohdan, omadini bersin. Endi buyog'i amaki saytda turibdi. Asl kimni tanishi qayerda borligiga nima qiladigan bo'lsak, men qolgan faktlarni ham ona tomonidan qaysi nimalar, kimlar tanishligini men sekin-sekin olib chiqib beraman agar sizlarga shunaqa narsa kerak bo'lsa. Qo'yinglar, bir-birimizga tegmaylik. Sudni o'zini holiga tashlab qo'yinglar. Tergovni o'zini holiga tashlab qo'yinglar. Ana yo'q yerdagi nimalarni yig'ishtirib olinglar. Bitta ayolni shuncha nimaga bulg'ash menimcha kerak emas. Yaqinda ko'rdingizmi, Turkiyada bitta ayolni so'yib ketyapti, biz O'zbekiston yozishyapti, u buzuq ekan, falon ekan, piston ekan. Ko'rmasdan turib qanday qilib shunaqa deyishinglar mumkin, e? Xo'p, agar uni buzuq desangiz ham, boshqa desangiz ham, boshqa davlatni ko'rdingizmi, nimaga so'yib tashlaysan uni, nimaga unaqa qilasan deb kurashyapti. Bugungi kimnidir haqqini so'rab chiqqanda sizlar yo'lini to'sib, qaysidir ahmoqlarga shunaqa yordam beradigan bo'lsangiz, ertaga haqqi tortib olingan siz bo'lasiz. Shuni esingizdan chiqarmang. Bugun meni boshimda qish turibdi, meni boshimda sinov turibdi. Ertaga bahorim keladi, ertaga meni sinovim tugaydi. Qaysi tomonga hal bo'lishidan qat'iy nazar. Lekin keyingi qish, keyingi sinov sizni boshingizga ham keladi. Shuning uchun o'ylab fikr bildiring. Keyin o'sha Abror Muxtor Aliga gapim. Yo реальный olib chiqing hamma yoqda. Yolg'on gapirmang. Siz yolg'on gapirasiz, men buni keltirib beraman sizga. Yolg'on gapirmang. O'zingiz yo'nalishingizda ishlang, o'zingiz yo'nalishingizda yuring. Meni ishimga aralashmang. Yo aralashsangiz, до конца keling, mana xodimlar. Chunki o'tgan safar 9 ta xodimni xotirasi pastlab qolgan. Biz buni sudga ham aytganmiz. Bularga tibbiy ekspertiza tayinlang. Bular hech nimani eslolmayapti deganmiz. Keyin bular endi nafaqat bu ishda, balki sudga yolg'on ko'rsatma berishlikda ham ayblanadi. Bular bila turib, sudga imzo chekib turib yolg'on ko'rsatma berdi buni. Men suddagi audiolarni, sudni bayonnomalarni internetga chiqarmayotganligimni sababi bu yog'i kassatsiya ketyapti, bu yog'i tergov ketyapti. Shu uchun yig'ishtirgan bo'shalib ketgan saroyingizni kuchuklarini. Lekin meni qaytaraman deb o'ylamang. Meni siz na ishim bilan, na boshqa bilan qaytara olmaysiz. Meni haqqimni bermaguningizcha kurashaman. Mana shuni orqasida turganlar. Keyin o'sha Ichki ishlar vaziriga meni mana shu murojaatim aynan kim nimaligi menda o'sha переписка larigacha turibdi. Sizni xodimlaringiz yopiq kanalidan qayerqa qarab ma'lumot ketayotganini men keltirib bera olaman. Agar o'sha kiber xavfsizlikmi, boshqasimi, kimdir men bilan bog'lanadigan bo'lsa, men keltirib beraman. Lekin bu bunday tushunish uchun aytadigan bo'lsam, asli bizni tinchligimizni qo'riqlash kerak bo'lgan odamlar, bizni tinchligimizga javobgar bo'lgan odamlarni yopiq kanalidagi ma'lumotlar boshqa davlat fuqarosiga uni qo'liga yetib borishi, bu bilmayman, men tarixchi sifatida aytaman, ketuv yaxshi emas. Ketuv agar mana shu holatdan qaraydigan bo'lsa, yaxshi emas. Men aytyapman, meni qamab yuborasizmi, o'ldirib yuborasizmi, men qaytmayman. Faqat meni tilimni tiyib turibman. Mana yugurdaklaringizni, boshqangizni, mana shuni orqasida turganlar, yig'ishtirib oling. Meni qonimni qaynatmang. Men o'zim haqimni so'rayapman, oxirigacha so'rayman bu narsani. Aytyapti, gapida adashmadi. Adashmayman, chunki bor narsani gapiryapman. Yolg'on gapirsangiz, uchinchi marta so'rang, aytib berolmaydi. Men nechi marta, nechta joyda mana shu gapimni gapirib beryapman. Yolg'on gapirgan odamgina savollarga javob berolmaydi. O'sha advokatlarni savoliga ham, boshqasiga ham javob berib kelyapman. Yig'ishtiring, o'zingiz yig'ishtirib oling. Unaqangi siz to'g'ri bo'lsangiz, sabr qilib turing, bizga o'xshab sabr qiling. To'g'ri bo'lsangiz, biz bir yil bo'lyapti, mana bitta ayol bilan bitta yo'nalish bir yildan beri nima qilib kurashishyapti. Mana shu orqasida turgan ba'zi birlari yoki alam qilyapti, yoki chidalmayapti. Hamma "Xo'p, xo'p, mayli, xo'p, endi men kuyibman, sen xudodan tortgin" deb ketishiga o'rganib qolganlar chidamayapti. Sabr qiling, hamma narsa qonuniy hal bo'lsin. Biz chiqaraman dedimi, chiqaraman. Sud o'tib olsin, tergov o'tib olsin, boshqa bo'lib olsin. Faqat biz fahm farosat bilan, sabr bilan ish qilyapmiz. Aybimiz shu, xolos. Lekin bitta narsadan xursand bo'ldimki, haqiqatdan yaqinda videoyimni tarqatib, raqamlarimni tarqatib, nima qilib, provokatsiya qilishiga qaramasdan, juda ko'pchilik telefonda chiqib rahmat aytishdi, yana qo'llab quvvatlashyapti, duo qilishyapti. Bitta onaxon umradan chiqishdi telefonda, keyin nimada, Qashqadaryoda jigar sirroz kasalliklaridan chiqishdi opalar, ular nima qilishdi. Juda ko'pchilik, juda ko'pchilik duo qilishdi. Va eng haligi kutilmagan holat, kecha Andijonda suddan chiqsam, bir guruh hoji onalar, ko'plab insonlar shunchaki faqatgina ko'rib duo qilish uchun borishibdi. Rahmat sizlarga kattakon, rahmat. Bu narsani mayli, qiyinchiligi meni bo'ynimdadir, boshqa, lekin kelajakda mana shu fuqarolarni haq huquqlari buzilmasligi uchun 1% bo'lsa ham hissasi qo'shiladigan bo'lsa mana shu vaziyatlarda, bo'ldi, buni ajri narigi dunyoda berilaveradi. U anavi nima qilib, bir savolingga javob berolmaydigan bir ahmoqli nimasi deb deyishaversin ular. Ular hisob kitob qilmaydi, ular aql borgandan keyin bas javob qilmaydi. Aqda keyin o'zi hisob kitobimiz bo'ladi hali. Shu uchun sarosimaga tushmay, o'zingizni jichcha ushlab tursangiz, orqasida turganlar sudlar tugab olsin. Ana meni ayblasa, meni ayblab bersin, ularni ayblasa, ularni ayblayapti. Mana xudoga shukur, qonunlar bir marta ularni nima qildi, jazoladi, ularni javobgarlikka tortdi. Mana davlatimiz ham, qonunlarimiz ham hammasi joy joyida ishlab kelyapti. Faqatgina shu hech kimda gumon qolmasligi uchun endi tergovni ham ko'chirsak, yaxshi bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.